بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bugungi tun muborak tunlardan biri, Ramazon oyining toq kechalaridan va jumaning kechalaridan biri, qadrli, barakotli bir kechada turibmiz. Ko'pchiligimiz bugungi xuftondan keyingi taroveh namozlarimizni o'qib, ba'zilarimiz ibodatlarimizni qilib, qiroat tilovatlarimiz, duo istig'forlarimizni aytib, bu kechani ihyo qilishlik uchun, bu kechada Alloh subhanahu va taoloning mag'firatiga, rahmatiga erishib qolishlik uchun umid bilan kechani o'tkazish harakatida turibmiz. Alloh subhanahu va taolo bu kechadan o'ylagan maqsadlarimizga o'zi erishtirsin. Ilmiy suhbat ma'nosida shariat islomiyaning bizlarga tavsiya qilgan ba'zi makarumul axloq, hasana xulqlardan, amallardan birini o'rganishlikni qasd qildik. Inshaalloh biroz ilmiy suhbat bo'lsin. Kechani ma'lum qismida ilmiy suhbatlarimizga ham vaqt ajrataylik degan ma'noda suhbat uyushtirishlikni maqsad qildik. Alloh subhanahu va taolo bu suhbatdan barchalarimizni manfaatlantirsin. O'zi xohlagan haq yo'lga bizlarni hidoyat qilsin. Xatodan, toyilishlikdan, gunohdan barchalarimizni o'zi asrasin. Bugungi suhbat istig'for haqida. Istig'for. Istig'for kalimasi kechirimni talab qilish ma'nosini lug'atda ifoda qiladi. Bir gunohni qilib, bir xatoni qilib, shu xatoning kechirilishligini talab qilinsa, astag'firulloh deyiladi. Ya'ni gunohni kechiradigan zotdan kechirim so'rash, kechirim talab qilish. Arab tilida sin bilan to harfi qo'shilsa, u talab ma'nosini ifoda qiladi. Ya'ni g'ufronni, kechirishlikni talab qilaman Allohdan degan ma'noni ifoda qiladi. Bu lug'at ma'nosi. Istig'for bu ummat Muhammadga berilgan omonlik ham hisoblanadi. Biz agar modomiki istig'forda Alloh subhanahu va taolodan bizlarni gunohlarimizni kechirishlikda bardavom bo'lar ekanmiz, Alloh subhanahu va taoloning omonligida, Alloh subhanahu va taoloning bizlarni doimiy suratda himoya qilib, gunohlarimizni kechib, doimiy emin erkin omonlikda yashashimizga kafolat bergan. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa ma kana Allohu liyu'azzibahum wa anta fihim. Wa ma kana Allohu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Alloh taolo bu ummatni, ularni deyapti, ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga oyat nozil qilyapti. Alloh taolo bu ummatni modomiki siz ular ichida bo'lar ekansiz azoblamaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ummat ichida bor ekanlar, Alloh taolo bu ummatni azoblamasligiga, ommaviy ravishda ularga balo keltirmasligini va'da qilyapti. Va ikkinchi bir omonligini ham va'da qilyapti. U nima? Va ma kana Allohu mu'azzibahum va hum yastagfirun. Yana Alloh taolo bu ummatni hech qachon azoblamaydi, ommaviy qirg'in, ommaviy bir baloga yo'liqtirmaydi. U ummat istig'for aytuvchilardan bo'lsa, doimiy istig'for aytib turishadigan bo'lsa, Alloh subhanahu va taolo bu ummatni azoblamaydi. Shu oyatning tafsirida ko'p ulamolarimiz, xususan Hazrat Umar radhiyallohu anhu'dan rivoyat bor, Ibn Abbosdan rivoyat bor ekan.
yana Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu dan rivoyat bor ekan, aytgan ekanlarki, kana lana amanan zahaba ahaduhuma wa huwa kaunur rasul fina wa baqiya al-istighfar ma'ana fa idha zahaba halakna degan ekanlar. Ya'ni biz uchun ikkita omonlik bor. Biz ummat, ummati Muhammad uchun ikkita omonlik bor. Bittasi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam edilar. U zot ketdilar. Ikkinchi omonlik bu istig'for qoldi. Agar istig'forni ham biz tark qiladigan bo'lsak, bundan ham ya'ni buni ham yo'qotib qo'yadigan bo'lsak, ummat o'laroq halok bo'lamiz degan ekanlar va yuqoridagi oyatga ishora qilgan ekanlar. Istig'for Qur'oni Karimda bir necha oyatlarda buyruq tarzida kelgan. Alloh subhanahu va taolo istig'for aytishlikka o'zining oyatlarida buyurgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Vastag'firulloha innalloha g'afurur rahim. Bu oyat kalimida Alloh taolo aytibdiki, Allohga istig'for aytinglar, albatta Alloh o'ta mehribon, o'ta mag'firatli zotdir deyapti. Boshqa bir oyatda va anistag'firu robbakum summa tubu ilayhi. Va Allohga istig'for, Robbinglarga istig'for aytinglar va unga tavba qilinglar, unga qaytinglar. Yana boshqa bir oyatda Alloh subhanahu va taolo istig'forni bandalar uchun o'ta muhim omillardan biri, ya'ni gunohlarini kechirilishi uchun eng muhim amallardan biri ekanligiga ishora qilgan. Istig'forning vaqtlari to'g'risida ham Qur'oni Karimda ba'zi ishoralar bor. Alloh subhanahu va taolo istig'for aytib, Allohdan o'zining xatolarini, gunohlarini kechirib so'rab yuradigan bandalarni maqtagan. Aytganki, "Val mustagfirina bil ashar" degan. Saharlarda Allohga istig'for aytuvchilar deya maqtagan. Istig'forning eng fazilatli vaqti sahar vaqti ekan. Hozir vaqt sahar vaqtiga qarab ketyapmiz. Eng afzal makon, eng afzal zamon hisoblanadi. Sahar vaqtiga yaqin istig'for aytish o'sha insonning istig'fori, duosi, tavbaga bo'lgan intilishini ro'yobga chiqaradi. Shuning uchun Alloh taolo val mustagfirina bil ashar degan, saharlarda istig'for aytuvchilar deb maqtagan. Yaqub alayhissalotu vassalomning qissalari bor Qur'oni Karimda. Yusuf alayhissalom Misrga kelganlari, u kishining aka ukalari Yusuf alayhissalomga nisbatan ba'zi zulm ishlarini qilganlari va oxir oqibat Yusuf alayhissalomning najot topib, akalar 12 ta Yusuf alayhissalomga aka uka bo'lgan 11 ta aka ukalarining kelib tavba qilishlarida Yaqub alayhissalom barchalarini tikka turg'izib qo'yib, nimaga bunday qildinglar deganlarida ular kelib uzr so'rashgan. Ey ota, bizni kechiring, gunohlarimizni kechiring, xato qildimiz deganda Yaqub alayhissalom aytadilarki, oyat kalimada bor, "Saufa astag'firu lakum robbi" deydilar. Sizlar uchun, ya'ni o'g'illarga aytadilarki, sizlar uchun sal turibroq, ya'ni kelajakda Robbimdan istig'for so'rayman. Sizlarning gunohingizni kechirishni Allohdan so'rayman deganlar. Biroz vaqt o'tkazib so'rayman deganlar. Mufassillarimiz shu Yaqub alayhissalom Allohdan sizlar uchun istig'for so'rayman deb vaqtni kechiktirganlarida nimaga kechiktirganlar? Qaysi vaqtga kechiktirgan deyishganda ashar deyishgan ekan. Sahar vaqtiga kechiktirganlar. O'sha zahoti Allohdan duo qilib so'rasalar bo'lardi. Yo'q. Istig'forni Allohdan uzr so'rash, kechirim so'rashning vaqti eng muhim zamoniga Yaqub alayhissalom payg'ambar kechiktirganlar. Ba'zilar juma kuniga deyishgan, ba'zilar istig'forni saharga kechiktirgan. Farzandlari uchun istig'forni sahar vaqtida qilganlar degan ekanlar. Ibn Kasirda buning bir qancha yo'llarini keltirib aytgan ekanlar.
Alloh subhanahu va taolo boshqa bir oyatda vabil ashari hum yastagfirun degan. Saharlarda istig'for aytadigan zotlarni maqtab va ular saharlarda istig'for aytishadi deya sifatlagan. Bu saharlarda istig'for aytadigan zotlar tahajjud egalari. Tahajjudga yaqin, ya'ni xubtondan keyin biroz mizg'ib, biroz dam olishib, keyin saharga yaqin bedor bo'lishib, Allohning o'zigagina hech hamma uxlab yotgan paytida istig'for aytib duo qiladigan zotlarni maqtagan Alloh taolo. U sahar nima desa, kechani mana shom kirgandan keyin to bomdodgacha bo'lgan vaqtni hisoblab, shuni 6 ga bo'lasiz. 6 ga bo'lganda oxirgi 6-chi bo'limi sahar hisoblanadi. 6 ga bo'lganda oxirgi 6-chi bo'lim sahar. Ungacha tahajjud namozingizni, qiroatingizni, duolaringizni, salovatlaringizni o'qib, tahlil tasbihlarni aytasiz. Oxirgi 6-chi qism qolganda bomdodga kirishiga taxminan o'sha soatlarga bo'lsangiz, 1 soatcha vaqt qolganda sahar vaqti bo'ladi. O'shanda istig'for aytish kerak. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu aytgan ekanlar, Alloh subhanahu va taolo bizlarga saharlarda istig'for aytishlikni buyurdi. Shunday istig'for aytishimiz kerakki, sahar vaqtiga yaqinlashtirib istig'forni ko'paytirishimiz kerak degan ekanlar. Sufyon as-Savri aytadilar, bu kishi mashhur salaf ulamolarimizdan. بلغني أنه إذا كان أول الليل نادي مناد ليقيم قانتون فيقومون كذلك يصلون إلى سحر فإذا كان عند سحر نادي مناد أين المستغفرون فيستغفر أولئك فيقوم آخرون فيصلون فيلحقون بهم فإذا طلع الفجر نادي مناد ألا ليقم الغافلون فيقومون من فرشهم كالموتى nashru min quburihim degan ekanlar. Sufyon as-Savri aytibdilarki, bizga shunday xabar yetib kelgan, ya'ni rivoyatlarda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sahobalaridan, tobi'in ulamolaridan bizga yetib kelganki, shunday xabarlar bor. Kecha bo'lgan paytida, kechaning o'sha sahar vaqtiga yaqin bo'lgan paytida bir nido qiluvchi turib nido qiladi. Aytadiki, qayerda istig'for aytuvchilar bor? Aynal mustagfirun. Kim bor istig'for aytadiganlar? Qani, ularni kechiriladi, Alloh taolo kechiradi. Va namoz o'qiganlar Allohning ibodatiga, Allohga bo'lgan sajdalariga uringan odamlarni ham Alloh subhanahu va taoloning nidochisi, jarchisi jar soladi. Va ularni kechirishligini va'dasini beradi deganlar. Va undan tashqari Alloh subhanahu va taolo istig'for aytib yuradigan zotlarni muttaqillarning sifatlaridan degan. Taqvodor zotlar istig'for aytadi. Taqvodor zotlar o'zlarining xatolarini, kamchiliklarini Alloh subhanahu va taoloning huzurida e'tirof qilishadi. E'tirof qilishib, o'shanga istig'for aytishadi. Mana shuni Alloh subhanahu va taolo taqvodorlarning sifatlaridan degan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim va sari'u ila mag'firatin mir robbikum va jannatin arduha as-samawati val ard u'iddat lil muttaqin. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها ونعم ونعم اجر العاملين. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo mu'minlarga buyuryapti. Allohning mag'firatiga, Robbingizning mag'firatiga shoshilinglar.
Sari'u sur'at bilan yuguringlar ma'nosida. Sur'at bilan harakat qilinglar. Va kengligi osmonlar u yerdek yerdan keng bo'lgan, osmonlari yer kabi keng bo'lgan taqvodorlar uchun hozirlab qo'yilgan jannatga shoshilinglar. U taqvodorlar kim edi? Taqvodorlar yunfiquna fis-sarroi va-d-dorro. Kengchilik paytida ham, qiyinchilik paytida ham infoq qiladigan zotlar. Val-kazimina-l-g'oyz. Jahllarini, g'azablarini yutadigan zotlar. Val-afina anin-nas. Odamlardan afiyatda bo'ladiganlar. Ya'ni odamlarni avf qilib, kechirib, ularning xatolaridan ko'z yumadiganlar. Vallohu yuhibbul muhsinin. Bu sifatlarning barchasi muhsin zotlarga tegishli va bu muhsinlarni Alloh subhanahu va taolo yaxshi ko'radi, sevadi, muhabbat qiladi. Vallazina idza fa'alu fahishatan. Fohisha ishlarni qilgan odamlar, qachon bir fohisha ishni qilsalar, ya'ni gunoh ishni, jinoyat ishni qilsalar, aw zalamu anfusahum, yoki o'zlariga o'zlari zulm qilsalar. U ham gunoh orqali inson o'ziga zulm qilsa, zakarulloha, orqasidan Allohni eslasa. Bir fohisha ishni qilib qo'yish mumkin inson hayotida. Bir gunoh ishning sodir qilib qo'yishligi mumkin inson hayotida, lekin bu ishni qilganning orqasidan uning fazilatli insonga aylanishi uchun topiladigan shart zakarulloha, Allohni eslash kerak bo'ladi. To'xta, men bu ishni xato qildim axir. Buning jinoyat ekanligi aniqki deydi. Deyish kerak, Allohni eslash kerak va fastagfaru li zunubihim, qilgan gunohlari uchun Allohdan istig'for so'rash kerak. So'raydi. Va may yaghfiru zunuba illalloh. Bizni gunohlarimizni Allohdan boshqa kim kechiradi? Gunohimizni, xatolarimizni Allohdan boshqa kechiradigan zot bormi? Mana shu eng muhim nuqtalardan biri hisoblanadi. Inson istig'for kalimasida astag'firulloh degan kalimani aytayotgan paytida bu gunohlarga e'tirof eng birinchi sirada kelar ekan. Inson e'tirof qilish kerak. Gunohimni kechirgin Alloh deyish uchun gunohim bor degan e'tirof bo'lish kerak. Meni gunohlarim bor, xatolarim bor degan e'tirof bo'lish kerak. O'shaning uchun istig'for aytish kerak. Allohni eslash kerak va bilish kerakki, va may yaghfiru zunuba illalloh. Bu ham aqida, e'tiqod, aqida qalbida shu narsa bo'lish kerak. Mening gunohlarimni kechiradigan zot faqat Alloh deyish kerak. Ha, gunohlarimizni Allohdan boshqa kechiradigan yo'q. Dunyoda bitta xato qiling, poylab turgan odamlar darrov o'sha xatoingizdan dunyo qadar malomatlar, ta'nalar yasashadi. O'sha gunoh deb o'zlari o'ylagan, bilgan ishlarini o'lguningizga qadar sizning yuzingizga solishga harakat qilishadi. Hech qachon kechirishmaydi. U gunohlarni kechiradigan zot yagona Allohdir. Mana shu ham istig'for aytuvchi taqvodor zotlarning sifatlarida aqida ma'nosi sobit bo'lish kerak. Biz bilishimiz kerak, Allohdan boshqa kechiradigan zot yo'q bizni. Shuning uchun qilayotgan ishlarimizda xatolarimiz uchun Allohga istig'for aytishimiz kerak. Bandasidan bir narsa umid qilmasligimiz kerak. Agar qilayotgan xatolarimiz, agar qilayotgan gunohlarimiz bandaning haqqiga tegishli bo'lmasa, qilayotgan ishlarimizdagi xolis niyatlarimizni buzmasligimiz va xatolarimiz uchun yagona Allohgagina istig'for aytishimiz kerak bo'ladi. Va walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Istig'for aytayotgan inson aytayotgan istig'forining sababchisi bo'lgan gunohda bardavom bo'lmasligi kerak. Walam yusirru ala ma fa'alu, qilgan e'tirof qilgan gunohlaringizda isror bo'lmaslik kerak. Isrorning ikki xil ma'nosi bor. Bittasi javorihlarda o'sha gunohni davom ettirmaslik kerak. Ikkinchisi qalbda o'sha gunohda
günahdan ta'ma bo'lmaslik kerak. Tilingizda astag'firulloh desangiz u, siz tavba qilayotgan gunohda, gunohni qalbingizda yaxshi ko'rsangiz, u yolg'onchi istig'for bo'ladi. Hasan al-Basri aytadilarki, shunday istig'forlar bor, u istig'forlar uchun alohida istig'for aytish kerak deydilar. Quruq tilda astag'firulloh bor, kechi Alloh meni kechirgin degan kalima bor, lekin qalbida o'sha astag'firullohga sodiq emas. Ma'siyatda isror bor. Qalbida o'sha gunohdan kechmaslik bor. Bu zalika yahtaju ila istig'fari. Mana shu istig'forga muhtoj istig'for bo'ladi. Tilingizdagi istig'for yana istig'forga muhtoj. Bilib turib gunohini davomida bilib turib davom etishlik til bilan aytayotgan istig'for bilan u gunohdan qutqarmaydi odamni. Hasan al-Basri aytadilarki, istig'faruna yahtaju ila istig'fari. Bizning istig'forlarimiz ham istig'forga muhtojdir. Demak, istig'forning shartlarini shu oyati karimada bir qancha o'rinlarini ko'rdik. Birinchisi, istig'for aytadigan inson xatolarini e'tirof qilish kerak, bandaligini tan olish kerak va yolg'iz Allohgina bu gunohlarni kechirishligini aqidasida sobit qilish kerak. Alloh taologina kechiradi bizning gunohlarimizni degan aqidasi sobit bo'lish kerak. Va e'tirof qilgan gunohidan qalbida nafrat uyg'onish kerak. O'sha gunohidan o'zi nafratlanish kerak. O'ziga o'zi zulm qilganligini e'tirof qilish kerak, Allohga istig'for aytish kerak. Va o'sha gunohda isror bo'lmaslik kerak. Xoh u qalbiy holatda, xoh javorihlarda gunohning bardavomligiga qo'l urmasligi kerak. Astag'firulloh dedimi, qalbidan o'sha narsani chiqarish kerak endi. Xolis bo'lish kerak, samimiy bo'lish kerak. Samimiy istig'for bo'lsa, Alloh subhanahu va taolo unga najot beradi. Hazrat Umar radhiyallohu anhu davrlarida ba'zi odamlar shu ichkilik ichib yurarkan. Bekitib. O'sha yonida ichkilik ko'zasini sovib olib yurarkan. Hazrat Umar bittasini ko'rib qoldilar. Ko'rib qolib, "Nima u? Ko'ksing bekitgan narsang nima?" dedilar. Deganlarida haligi odam ichidan, qalbidan nadomat qilib, "Ey Parvardigoro, Umarning jazosidan meni qutqargin. O'zinggagina istig'for aytaman. Bu holatda qo'lga tushib, Umardan kaltak yemayin, sharmanda bo'lmayin." deb astoydil tavba-i nasuh, haqiqiy qalbidan o'sha gunohdan nafratlanib istig'for aytdi va Hazrat Umarga sirka dedi. Hazrat Umar, "Ha, bo'pti" deb ketmaydilar. "Qani bu yoqqa ochib" dedilar. U mas qiluvchi ichimlik edi. "Qani olchi bu yoqqa" dedilar. Shu istig'forni samimiy qilib idishni berdilar. Berganlarda qarasalar, o'sha mas qiluvchi ichimlik istig'forning xolisligidan sirkaga aylanib ketibdi. O'sha daqiqaning o'zida. Shu bilan katta vali avliyo zotlarga aylandi u inson. Ichkilik ichib yurgan inson bekitib. Shu joyda yana bir narsani e'tirof qilish kerak. Islom tushunchalari, islom aqidalari juda ko'p odamlarning tushunchasida insondan farishta yasashlikni talab qilgandek da'voni o'rtaga qo'yishadi. Unday emas. Islom inson zotining kamolotini xohlaydi, albatta, to'g'ri. Lekin kamolot deganda farishtalik maqomi emas, inson maqomini xohlaydi. Ba'zilar shu islomga kirsak amal qila olmaysiz, islomda u ham gunoh ekan, bu ham gunoh ekan degan qo'rquv bilan islomning oson yo'lidan bebahra yashashadi, mahrum holda yashashadi. Unday emas, islom xatolarni e'tirof qiladi. Islomga kirgan insonning insoniy xususiyatlarini tan oladi va uning xatolarini istig'for bilan yuvib borishlik imkoniyatini beradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam
23 yillik risolat yetkazuv mobaynida sahobalardan farishtalar yasamadilar. Sahobalarning jamoasidan kelajak avlod uchun o'rnak insonlarni tarbiya qildilar. O odamlar ichida zino qilganlari ham bo'ldi islomga kelgandan keyin. Aroq ichganlari ham bo'ldi islomda, musulmonchilikda bo'lib turib. Ba'zan yolg'on gapirib qo'yganlari, ba'zan jihoddan qochganlari, ba'zan undoq mundoq qilgan insonlar sof ma'nodagi haqiqiy samimiy insonlar edi ular. Islomning yutug'i nima? O'sha gunohlarga qarshi yura oladigan, gunohlarini e'tirof qilib, uning kechirimi uchun fursat topa oladigan muhlatni berdi islom. Yo'lni, yo'riqni ko'rsatdi, tariqani ko'rsatdi. Islomning sharafi mana shunda. Musulmon bo'ldi, bo'ldi, ikkita yelkasidan qanot chiqadi, farishta bo'lib uchadi degan gap yo'q. Hamma insonda xato bor. Musulmon insonda o'sha xatolarni yuvishlik uchun qulay fursatlar bor. Masalan, ba'zilar aytadi: "Ha, namozxonlar falonchi namozxon, undan ham falon narsasi bor. Apistonchi ro'mol o'ragan bilan o'zini manaqa ishlari bor", deydi. Lekin o'zi namoz o'qimaydi, o'zi ro'mol o'ramay yuradi. Xo'p, o'sha ro'mol o'ramay yurgan yoki namoz o'qimay yurgan odamlarda xato yo'qmi? Bor. Bu namozxon odamda ham xato bormi? Bor, unda ham bor. Xo'p, ikkalasida qiyomat kuni borgan paytida namoz o'qigan odamning bahonasi bor. "Ey Parvardigoro, men bandaman. Qondan, go'shtdan iborat bir inson edim, xato qildim. Kuniga 5 vaqt sendan istig'for so'radim, gunohlarimni kechirishingni so'radim. Tahorat oldim, badanimdagi nopokliklarni yuvib tozalab, sening qarshingda sen buyurgan qiblaga yuzlanib, qalbimdagi xatolarimni ham poklashingni so'radim", deydi. Bunaqa bahonasi bor, ayta oladigan gapi bor. Namoz o'qimagan odam nima deydi? "Ey Parvardigoro, meni ham xatolarim bor edi, lekin uni yumay keldim", deydimi? Yo, qalbim pok deb qutuladi bu yo'qni. Qana qilib qutuladi? Unda ham xato bor, bunda ham xato bor, lekin namoz o'qishligi, ibodat qilishligi, istig'for aytishligi insonning o'sha xatolardan qutulib chiqa olishligiga fursat hisoblanadi. Mana shu fursatni qo'ldan boy bermaslik kerak. Inson o'zining oynasiga qarash kerak, o'zining oynasiga. O'zining oynasidagi kirlikni tuzatishlik, yuvishlik bilan qalbidagi g'illu g'ashlarni chiqarishlikka urinish kerak. Mana shuning asl fursati, asl imkoniyati istig'forda bor. "Vaman yaghfiru zunuba illalloh", gunohlarni kechiradigan zot yagona Allohdir. Demak, istig'forning keyingi shartlaridan biri, istig'for tilda aytilar ekan, qalbda ham o'sha istig'forga vafo kerak, sodiqlik kerak. Astag'firulloh deb zinoda davom etaversa, astag'firulloh deb o'g'irlikni qilaversa, astag'firulloh deb g'iybatni davom ettiraversa, astag'firulloh deb tuhmatda davom etaveradigan bo'lsa, bu astag'firullohlarning barchasi astag'firullohga muhtoj. Demak, bu istig'forning shartlari topilgandagina Alloh subhanahu va taolo va'da bergan istig'forning oqibatida mukofotlarga erishish mumkin. Bo'lmasa oddiy tildagi istig'forni 10 ming marta aytib, 100 ming marta aytib qo'yishlik bilan qalbimizni isloq qilmasak, shariatga muvofiq hayot kechirishlik uchun qasd qilmasak, azimatimiz bo'lmasa, uning foydasi bo'lmaydi. İmam Qurtubi mufassirlarimizdan şu ayetinin tafsirinde aytgan ekanlar. Ulamolarimiz aytadi: "Matlub istig'for, ya'ni talab qilingan, Alloh taolo talab qilayotgan istig'for, u qalbdagi isrorni
yechish bilan bo'ladi. O'sha qalbingizda gunohga bo'lgan muhabbatni chiqarib istig'for aytish kerak. Va aqidada, e'tiqodda istig'forning ma'nosini sobit amal bilan o'rtaga chiqarishimiz kerak. Va til bilan talaffuzning o'ziga chegaralanmasligimiz kerak. Kimda-kim tili bilan astag'firulloh desa-yu va qalbi musirrun ala ma'siyatihi bo'lsa, ma'siyatda doimiy davom etadigan bo'lsa, fastighfaruhu zalika yahtaju ila istighfarin degan ekanlar. U kishi ham. Demak, qalbida istig'forga bo'lgan tili bilan aytayotgan istig'forni qalbi tasdiqlamasa, e'tirof qilgan gunohidan qalbi to'xtamasa, uning tili bilan aytayotgan istig'fori istig'forga muhtoj degan ekanlar Imom Qurtubiy bu oyatning tafsirida. Bir odam astag'firulloh desa-yu, tilida astag'firulloh deb o'sha astag'firullohga sabab bo'lgan gunohdan to'xtamasa, u Alloh subhanahu va taoloning oyatlarini ustidan kulayotgan bo'ladi degan ekanlar Imom Qurtubiy boshqa bir oyatning, shu oyatning tafsirlarida bu gapni gapirib, boshqa bir oyatni dalil qilgan ekanlar. Vala tattaxidu ayatillahi huzwa. Allohning oyatlarini yengil hazil sifatida o'yin kalaka qilib olmanglar. Allohning oyatlarini kalaka qilish qanday bo'ladi desa, Alloh taolo istig'forga buyuryapti. Istig'forni astag'firulloh deb tilda aytib qo'yib, qalbingizda undan to'xtamasangiz, Allohning oyatlarini kalaka qilgan bo'lasiz degan ekanlar. Demak, biz tamomila istig'forning asl ma'nolariga e'tibor berishimiz kerak. Istig'for insonning hayotini bir maromda o'tishiga, omon erkinlikda yashashiga, rizqining keng bo'lishiga, farzand bola-chaqalarining ko'p bo'lishiga, bog'u bo'stonlarga ega bo'lishiga, yurtini obod barakotli bo'lishligiga sabablardan hisoblanadi. Nuh alayhi salatu vasallamga Alloh subhanahu va taolo qavmlarini da'vat qilishlikni buyurdi. Nuh alayhi salatu vasallam qavmlarini da'vat qildilar va buni Alloh subhanahu va taologa duo qilib aytdilar. A'udhu billahi minashaytonir rojim. Faqultu astaghfiru robbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa'a 'alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Sadaqallahul azim. Nuh alayhi salatu vasallam qavmlarga aytganlarini aytibdilar. Robbingizga istig'for ayting. Ey qavm, Robbingizga istig'for ayting. Ya'ni Parvardigoringizdan gunohlaringizni e'tirof qilib kechirim so'rang. Innahu kana ghaffara. U zot o'ta mehribon, o'ta mag'firatli zot. Ya'ni gunohlarni kechiradigan zot Robbingiz. Buni e'tirof qiling. Yursilis samaa'a 'alaykum midrara. Bu oyat istig'forning ortidan kelayotganligi uchun istig'forning natijalarini bizga ifoda qilyapti. Istig'for aytsak, haqiqiy ma'noda qalbimiz bilan, tilimiz bilan, javorihlarimiz bilan istig'forning shartlarini o'rtaga keltirsak nima bo'ladi? Yursilis samaa'a 'alaykum midrara. Sizlarning ustinglardan o'ta barakotli yomg'irlarni Alloh taolo yuboradi. Va yumdidukum bi amvali va banin. Va sizlarni mol davlat bilan, farzandlar bilan madadlantiradi. Quvvatlantiradi. Istig'forning natijasi bu. Va yaj'al lakum jannatin. Sizlar uchun o'ta ser mahsul bog'larni qilib beradi Alloh subhanahu va taolo. Va yaj'al lakum anhara va daryolarni,
sizler için menfaatli bulgen sularını, anharlarını kıladı. Mâ lekum la tercûne lillâhi ve kâra. Sizler neme sebepten, neme için Allah'ını hakiki vukarda, hakiki haybetede islemeyizler. Allah subhanahu ve ta'ala'dan hakiki manada umid kılmayızlar. Hakiki manada Allah subhanahu ve ta'ala'ya yüzlenmeyizler. Ve kad khalaqakum atvara. Ve halen ki Allah ta'ala sizlerini nutfeden yarattı. Nutfeden keyin sizlerini alakaya, alakadan keyin mudgaya, mudgadan keyin insan zatı kılıp dünyaya keltirdi. Bu cereyallarda atvara, o bir cereyallar bilen, malum bir cereyondan, malum bir cereyonga, malum bir tavırga ötüp, insan bulduydu. Şundoq insan bulup yaralışilerini, nazaratını kılgen, kanuniyetlerini, desturlarını cari kılgen Allah subhanahu wa ta'ala ni itiraf kılmayızlarını. Onun haybetini, onun azametini hakiki manada bilmeyizlerini. İstiğfar etinler. Deb Nuh aleyhissalatu vesselam kavimlerine etkiler. Bu ayeti kerime bizlerge istiğfarının bir kança menfaatleri, faydalarını, istiğfarının neticelerden insaniyetke, halka, milletke kelişi mümkün bulgen faydalarını korsatadı. Sir mahsul yomğurlar. İlk yutuk innehu kana gaffara. İstiğfar etsek Allah Teala bizlerini keçirdi. Keçirse osmonlarimizdan barakotli yomg'irlar yog'adi. Yomg'irlarimiz yaxshi bo'lgandan keyin mol davlatlarimiz yaxshi bo'ladi, barakotli bo'ladi. Farzandlar beradi Alloh subhanahu va taolo. Va yomg'ir yaxshi bo'lsa, mol dunyolarimiz yaxshi bo'lsa, farzandlarimiz qobil bo'lsa, ortidan Alloh taolo jannatlar beradi. Dunyodagi bog'-rog'larni aytibdi Alloh taolo. Va anhorlar beradi bizlar uchun. Qurg'oqchiliklar bo'lmaydi. Bu ayet o'sha narsalarga ishora qilyapti. Demek istig'forni juda ko'p manfaatlaridan ba'zilari bu oyat kalimada ifoda qilinyapti. Istig'for Allohning rahmatiga ham sabab bo'ladigan ibodatlardan biri. Allah Teala merhamet kıladı. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Lev la testagfirunallaha leallekum turhamun. Şayet istiğfar etseniler, Allah subhanahu ve ta'ala'ya istiğfar etip, günahilerini itiraf kılıp, Allah'tan keçirim sorasaniler, şayet o sizlerge rahim kılsa, rahim kılınsaniler. Allah'ın ayetleri de lealle kelimesi o'zi aslida shoyat ma'nosini bersa-da, bizning lug'atimizda Allohga nisbatan bu kalima batahqiqni ifoda qiladi. Bizni agar istig'forlarimiz sobit ma'noda, qalbimizda, amalimizda istig'forga javob beradigan suratlarni amalga oshirsak, albatta Alloh taolo bizlarga rahm qiladi. Allohning rahmi kelishligi yutug'imiz biz. Dunyoda hayotimizda qo'ygan oldimizga maqsadlar ichida eng kattasi Allohning rahmatiga erishish. Bundan ortiq, bundan ko'ra jiddiy mavzu yo'q musulmon odam uchun. Musulmon banda uchun Allohning rahmatidan ortiq yutuq yo'q. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalar bilan o'tirganlarida aytdilarki, birortangizni qilayotgan amalingiz jannatga kiritmaydi. Biz kılıyatken amellerimiz bizini cennetke kırıtmaydı. Siz niye mi ya Allah'ın Resulü deyiş sahabeler? Beni yem dediler. Beni hem kılıyatken amellerim cennetke kırıtmaydı. Neme kırıtadı? Allah'ın rahmetige sazavar bulsak yine Allah Teala bizini cennetke kırıtadı. Cennet bizge Allah'ın fazlı olarak verirledi. Kıgen amellerimiz olarak mas. Biz bir amallarını kılıp borup katta bir amalını kılgendik Allah'ın huzuruna borganda savdolaşıp mana bizning amallarimizga qana abadi cennet bir diye olmaymiz. Bu savdo emas bu.
Bizga Alloh subhanahu va taolo amallarni buyurdi. Amallarni qilishlikda mastata'tum dedi. Qo'linglardan kelgancha qilinglar dedi. Gunohdan to'xtanglar dedi. Menga tavhid asosida shirkdan uzoq bo'lgan holda ibodat qilinglar dedi va jannatga kiritishlikni o'zining rahmatiga, fazliga bog'ladi. Lekin Qur'oni Karimda ba'zi oyatlar bor. Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Qilgan amalinglar sababli jannatga kiringlar degan oyatlar bor. Bu oyatlar qilgan amalimizning evaziga beriladigan jannatmi? Degan savolni o'rtaga qo'yishi mumkin. Bunga bil ittifoq ulamolarimiz aytadilarki, yo'q deyishadi. Chunki bizni qilayotgan amallarimiz jannat sotib oladigan miqdorga yetmaydi. Agar uni biz savdo ma'nosida ikki tomonning o'rtasidagi narxlarini kelishib olinadigan ma'noda o'rtaga qo'yadigan bo'lsak, amallarimiz abadiy jannatni sotib olishlikka yetmaydi. Qanaqa qilib yetsinki, ma'lum bir muddat yashab, abadiylikni qanaqa sotib olish mumkin? Qayerda bor bunaqa baho? Qayerda bu savdo bor? Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun kabi oyatlar, qilgan amalinglar sababli jannatga kiringlar degan oyatlar savdo ma'nosidagi oyatlar emas. Udkhulul jannata bi rahmati bima kuntum ta'malun. Qilgan amalinglar sababli Allohning rahmati bilan, fazli bilan jannatga kiringlar degan ma'noni ifoda qiladi. Shuning uchun qilayotgan amalingizga juda e'tibor, ya'ni suyanmang. Ba'zi toifalar bor-ku, bu amal qilmaydi, amal qilmagan undoq bo'ladi, amalsiz undoq bo'ladi deb amalga ko'p urg'u berib, xuddiki amal bilan juda ko'p narsalarni qo'lga kiritishlikni da'vosiga borib qolishadi. Albatta amal muhim. Amal qilishlik lozimligi to'g'risidagi gaplarni bir kishiga eslatish ham shart emas. U albatta zarur narsalardan. Lekin o'sha amal bizlarning jannatni qo'lga kiritishimiz uchun yetarli mablag' emas. Jannat ala innasil atallohil g'oliya ala innasil atallohi al janna. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar. Allohning matosi qimmatdir. Allohning matosi bu jannatdir. Alloh bizga beradigan yutuq bu jannat juda qimmat joy. Hech dunyoda biror inson jannatni sotib oladigan miqdorda amal qila olmaydi. Hatto payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam e'tirof qilyaptilar. Mening ham amallarim jannatni sotib olishga yetmaydi deyaptilar. Nima kiritadi bizni? Allohning rahmati kiritadi. Rahmat qayerda ekan? Laula tastagfirunalloha la'allakum turhamun. Allohga istig'for aytish bilan Allohning rahmatiga sazovor bo'lar ekanmiz. Gunohlarimizni e'tirof qilishlik bilan Allohning rahmatiga sazovor bo'lar ekanmiz. O'zimizni amal qila olmayotganligimizni tan olish bilan Allohning rahmatiga sazovor bo'lar ekanmiz. Allohning rahmatiga sazovor bo'lish bo'lsa, Allohning fazli bilan jannatga kirish hisoblanadi. Barcha payg'ambarlar payg'ambar bo'lib, payg'ambarlarda gunoh bo'lmaydi. Allohning vahiysini muboshadatan qabul qilib olib, bilvosita yoki bevosita qabul qilib olgan barcha payg'ambarlar hayotlari mobaynida istig'for bilan o'tishgan. Allohim meni kechir deb o'tishgan. Odam alayhi salatu vasallam ilk inson zotining otasi. Bu zot Qur'oni Karimda istig'for bilan Allohga yuzlanganlarini xabari kelgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Qala robbana zalamna anfusana va illam taghfir lana va tarhamna lanakunanna minal khosirin. Jannatda Alloh subhanahu va taolo Odam alayhi salom bilan ilk onamiz Havvoni ma'lum bir mevani yemaslikka buyurdi. Ular fitna va imtihon ma'nosida u mevadan yeb qo'yishdi. U mevani yeganlaridan keyin
cennetten çıkışlık zarureti ortaya çıktı. Ve cennetten çıkan peytleri de Adem aleyhissalatu vesselam bilen Havva anamızın ilk kelimeleri Rabbena zalemna enfusena buldu. Ey parvardigara biz özümüzge özümüz zulüm kıldık. Katırıp koyduk, pişirip koyduk, amel kıp koyduk değişmedi. Ne değişti? Ey parvardigara biz özümüzge özümüz zulüm kıldık. Ve illem teğfir lene ve terhamne. Eğer sen bizni keçirmesen, senin bizge rahmin kelimese, senin bizim rahmetin bulmese, lene kunenne minel hasirin. Elbette, elbette biz yutqazganlardan bo'lamiz. Xusronga uchraganlardan bo'lib qolamiz deb e'tirof qildi. Odam alayhissalom istig'for bilan najot topdilar. Payg'ambar Nuh alayhissalotu vasallam qavmlarni da'vat qildilar. Nuh alayhissalom 1000 yil yashagan 950 yıl hakka çakırganlar adamlarını. Peygamber bulup. 950 yıl davat kılganları da adamlardan fakat mazhara işittiler. Özlerinin ahli ayollarından, özlerinin atraflardaki karındaşlarından, akı ülkelerden, aile azalarından yine iman kiltirganlar buldu. Yakınları bazı cemiyette cüde kuzgu korunmagan bulsa da, lekin Nuh'ga iman keltirdi şular. 950 yıl davat, öyleyin. Peygamberinin sabatı, peygamberinin davatinin amanatını yetkaziş hizmeti karşılığı nima buldu? Maskara buldu. Külüş erdi. Allah subhanahu wa ta'ala 950 yıl davatke icabat kılmayan kavmini Nuh aleyhisselam'ın duaları bilen halak kılıçlıkke vade verdi. Dua kıldılar. Kargadılar. Kargıştan keyin Allah subhanahu wa ta'ala Nuh'ke kemi yasaçlıkını buyurdu. Kemi yasayı başladılar. Yakında boran keledi, tufan keledi, hemen halak bolasan. Allah'ke iman keltirmedin, Allah'ke iman keltirlerin degen gapimni olmadilarin, 950 yil da'vatimning ustidan kuldilarin, endi sallarga da'vatni keragi yo'q, Allohga sallar haqingda duo qildim dedilar, kema yasashni boshladi. Masxaravozlar endi Nuhni ustidan shaxsiy adovatlarini socha boshlashdi. Bir paytlar payg'ambarlik da'vo qiluvding, endi duradgorlikka o'tibsanmi? Nuh payg'ambarlikdan pul topa olmadingmi? Kemi yasamoqchi yasayapsan mı deb ustidan kulib, xoholab o'tib ketishardi. Shunda Nuh alayhissalom ularga qarab, "Intasxaru minna fa inna nasxaru minkum kama tasxarun" derdilar. Sizlar bugun masxara qilyapsizlar buni. Bir kun keladi masxara navbati bizga keladi. Biz ham masxara qilishlik navbatida sizlarni ustinglardan kulamiz ham. Deb kemini yasadilar. Shu zot Nuh alayhissalom. Alloh subhanahu va taologa duo qilganda aytganlarki, "Robbighfirli va li validayya va liman dakhala baytiya mu'minan va lil mu'minina wal mu'minat va la tazidiz zolimina illa tabara." Ey Rabbim, meni günahlarimni kechirgin. Ota-onamning günahlarini kechirgin. Va mening uyimga mu'min holda kirgan mu'minlar va mu'minalarning ham gunohlarini kechirgin. Zolimlarga faqat va faqat halokatni ziyoda qilgin deb duo qildilar. Shu oyatda Nuhning istig'fori ko'zga ko'rinadi. Kofirlarni, zolimlarni duoibat qildilar, lekin uylariga kelib mu'min holda kiradiganlarni va ota-onalarini va o'zlarini mag'firat qilishni so'radilar. Nuh 950 yıl amal kıp koydum ben demediler. Rabbi gfirli dediler. Kemçiligimle hatayımla keçir parvardigarım dediler.
Nuh aleyhissalatu vesselamning uylariga kechasi hech kim yo'q paytlarda odamlar kelardi. Ya'ni iymon keltirgan ojiz odamlar. Kelib, yashirincha kelib, "Ey Nuh, biz sizga iymon keltirdik, lekin iymonimizni oshkor qila olmaymiz. Zolimlar bizning musulmon bo'lganimizni, iymonga kelganimizni bilsa bizga tazyiq o'tkazadi. Shunga buni yashiring" deyishadi. Lekin ertalab kunduzi bo'lsa, ularni zolimlar bilib qolib, olib chiqib osishardi, o'ldirishardi. Qattan biladi desa, Nuh alayhissalomning ayoli xoyina edi. Nuhning oilasi ichidagi maxfiy sirlarni dushmanlarga yetkazib turardi. O'sha sababdan mening uyimga mu'min holda kirgan mu'minlar mu'minalarni istig'for aytib gunohini kechir deb so'rayaptilar. Uylariga mu'min holda kelib, tashqariga chiqib qanchalari halok bo'lib ketardi. Xiyonatni eng cho'qqisini oilani ichida turgan Nuhning ayoli qilardi. Nuh istig'for aytishlik bilan bir joy kamayib qolmadi. Payg'ambar 950 yillik da'vat xizmati bor orqada. Qilgan xizmatlarini o'rtaga qo'yib, "Men falon narsa qilib qo'ydim. Mening sababimdan fiston narsa bo'ldi. Biz shu narsalarni qilganimiz uchun falon narsalar amalga oshdi" demadilar. Demadilar. Nima dedilar? "Robbighfirli" dedilar. "Ey Parvardigoro, meni kechirgin" dedilar. Demak, istig'for muhim, ahamiyatli amallardan. Payg'ambarlarning sifatlaridan. Boshqa bir oyatda Nuh alayhissalom aytadilarki, "Va illa tag'firli va tarhamli akum minal khosirin." Ey Parvardigoro, agar meni kechirmasang, menga rahim qilmasang, xusronga uchraganlardan, adash, ya'ni ziyonga uchraganlardan bo'laman deb duo qildilar. Musa alayhissalotu vassalom ham Misrga kirgan paytlarida Misrlik qibti bir odamni bir mush urib o'ldirib qo'ydilar. Bir mush urib o'ldirib qo'yganlaridan keyin bo'lgan ishni holatidan istig'for aytadilar. Qola robbi inni zalamtu nafsi faghfirli faghfara lahu innahu huval ghafurur rahim. Musa alayhissalom qibtini urib o'ldirib qo'ygan zahotlari tavba qildilar. "Ey Parvardigoro, men o'zimga o'zim zulm qilib qo'ydim. Meni kechirgin" dedilar. Faghfara lahu, Alloh taolo u kishining istig'forlari sababli kechirdi. Alloh o'ta rahimli va mag'firatli zotdir. Musa alayhissalom qissalarida ko'rganmiz. Musa alayhissalom u qibtini o'ldirib istig'for aytib Allohdan kechirim olganlaridan keyin yana qaytib kelgan paytlarida Allohning diniga Fir'avnni da'vat qilganlarida Fir'avn haq kalimaning ro'barusida nimani bahona qilgan? Musa alayhissalomning xato an qilib qo'ygan xatolarini yuzga solish bilan harakat qilgan. Da'vatni qabul qilmaslik uchun, haqiqiy oyatlarni qabul qilmaslik uchun Musa alayhissalotu vassalomni falonchini o'ldirib qo'yodingsan deb Alloh uni kechirganligini va'da qilgan amallarni yuzga solib, da'vatning yo'nalishini o'zgartirishga harakat qilgan. Lekin Musa alayhissalom payg'ambar bo'lib turib, payg'ambarlik rutbasida bo'lib turib istig'fordan xijolat qilmadilar. Uyalmadilar Allohdan istig'for aytib kechirim so'rashlikka. Biz endi qayerdamiz? Albatta istig'forni muhim ishlardan ekanligini tushunishimiz kerak. Shuayb alayhissalom qavmlariga da'vat qilganlarida aytadilarki, "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Inna rabbi rahimun wadud." Robbinglarga istig'for aytinglar. Shuayb alayhissalom o'zlarining qavmlariga aytibdilar. "Robbinglarga istig'for aytinglar, so'ngra unga tavba qilinglar, qaytinglar." Tavba qaytish, inobat qilish, tavba. "Inna rabbi rahimun wadud." O'ta mehribon, rahimli zotdir Parvardigorim dedilar. Solih alayhissalom u kishining ham istig'forlari Qur'oni Karimda zikr kelgan. "Va ila samuda akhahum soliha qala ya qaumi ibudulloha ma lakum min ilahin ghayruh
هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. صدق الله العظيم. Samud qavmiga ularning birodarlari Solihni yubordi Alloh taolo. Solih aytdilarki, ey qavmim, ya qavmi, ubudullaha malakum min ilahin g'ayru. Undan o'zga iloh bo'lmagan Allohgagina ibodat qilinglar, qulluq qilinglar. Huwa ansha'akum min al-ardi. U sizlarni yerdan bino qildi, barpo qildi. Wasta'marahum fiha. وَاسْتَعْمَرَكُمْ فِيهَا وَاُشَى yerde sizlerini yaşaydigen kıp koydu. Bas şundayken فَاسْتَغْفِرُوهُ şundayken Allah'a istiğfar etinler. ثُمَّ تُوبُوا اِلَيْهِ sonra Allah'a kaytinler. Tavba kılınlar. Elbette benim Rabbim icabeti öte yakın bugün zattır dediler. Peygamberimiz sallallohu alayhi va sallamning o'zlaridan ham bir qancha hadislar vorid bo'lgan. Imom Muslimda Peygamber sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qilingan sahih hadis bor. U zot aytadilarki, "Inni la astagfirulloha fil yawmi 100 marratin." Men har kuni Allohga 100 marta istig'for aytaman, deydilar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 100 merte künige istiğfar ederkenler. Nima uchun 100 merte istiğfar etediler deseler, bu hadisinin yukarısı da yani bir alohida matn var. O matnda etediler ki, benim kalbimge keledigen, kalbimni urap oladigen bazı narsalar var. O'sha narsalarga nisbatan 100 marta istig'for aytaman degan ekanlar. Shu o'rinda istig'forning soni to'g'risida ham ulamolarimiz ko'p gaplarni gapirishgan. Istig'forning soni muhim emas. Qancha ko'p bo'lsa, tilimizni o'rgatish, tilimiz orqali qalbimizga yetib boradigan istig'forni ko'paytirishlikning zarari yo'q. Albatta hali aytganimizdek qalbimizdagi jinoyatga, gunohga isrorni yulib chiqarib tashlashlik qasdi bilan aytilgan istig'for qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi. Boshqa bir rivoyat bor, bu Buxoriyda kelgan rivoyat. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Vallohi إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. الله كقسم كي من الله ك هر كنه 70 مرتبه دن كبرق استغفار ايتمن و توبه قلمن دگنلر نبي صلى الله عليه وسلم. پیغمبرمز صلى الله عليه وسلم استغفار ايتمن ديپدلر. Qoyil qilib qo'ydim, qotirib qo'ydim, pishirib qo'ydim demayaptilar. Ibn Abbos radhiyallohu anhumodan rivoyat bor. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Man akthara minal istighfar ja'alallohu lahu min kulli hammin faraja va min kulli dhiqin makhraja." وَرَزَقَهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَخْتَسِبُ. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettiler ki, kim istiğfarını köpeytirse, tavbege, bendeligige itiraf kılıp, hatalarını tan alıp, şularını keçirişligini Allah'tan astaydın sorese, Allah Ta'ala onun her kandey muammadan yeçim çıkarıp beredi. Her bir teşvişige faraç, yeçim beredi. Ve her bir dıyk, oxiri bek ko'chalardan mahrat chiqarib beradi, chiqadigan yo'l qilib beradi. Va u o'ylamagan, ixtisob qilmagan, hisoblamagan joyidan rizq yetkazadi dedilar. Abdulloh ibn Basr radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki,
طوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا başka bir rivayette istiğfaran kesira yem ki geldi adaşmasa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytadılar ki sahifesinde köp istiğfar topgan adamga cennet olsun ne kadar acayip deb maqtadılar tuba kelimesinin bir qancha ma'nolari var şundan bittesi cennet olsun tuba cenneti olsun dediler Abu Hurayra'nın özlerinden rivayet var. Bunu İkrime radıyallahu anhu rahimahullah rivayet ederler. İkrime Abu Hurayra'dan. Abu Hurayra'nın amellerden rivayet ederler. Abu Hurayra aytadılar ki: "İnni la astagfirullah azza ve celle ve atubu ileyhi kulle yevmin 12000 merre. Ve zalika ala kadri deyti" deganlar. Yani men Abu Hurayra'nın gapları Külüge Allah'ke 12 min merte istiğfar eytemen, tavba kılaman degen ekenler. İmkaniyetim yakalam degen ekenler. Demek istiğfarının sonunda hudud yok. Hohlegence köpeytiriş mümkün. Tasavvuf ulamaları, ruhu terbiye ulamaları, Ya eyyuhallezine amenu zikurullaha zikran kethira ayetindeki zikran kethiranın adadı kanca deyip ortaya koyuşup taftiş kılışken. Tecrübe manasında bunlarını ortaya koyuşken. Ey iman keltirganlar, Allohni ko'p zikr qilishlikda zikr qilinglar degan oyatdagi ko'pning adadi qachondan boshlanadi deganda 70 mingdan boshlanar ekan. Masalan, astagfirulloh va atubu ilayh kalimasini 70 ming marta aytsak, albatta hali qalbimizdagi gunohdan isrorini yulish ma'nosida, unga gunohlarga nafrat ma'nosida tilimiz bilan ham, qalbimiz bilan ham bu istiğfarını aytadigan bo'lsak, ko'p zikr qilishlikka amal qilaman degan odam 70 mingga chiqarish kerak. 70 ming istiğfarga chiqarish kerak. Abdullah ibn Zubayr yo Zubayr radhiyallohu anhu o'zlaridan ekan rivoyat, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Man ahabba an tusirrahu sahifatuhu" فَلْيُكْثِرْ ف۪يهَا مِنَ الْاِسْتِغْفَارُ degen ekeller. Kimnin sahifesi, kıyamet günü de sahifelerimiz, biz kılıyetken işlerinin hammasi kayıt kılıp borlayıptı. Farişteler yoz yaptı. Nima kılıyapmiz, katka borlayıpmiz, kim bilen gepleşiyapmiz, kimni gıybet, kimni tuhmat, kimge bohtan, kimge davat, kimge hakikat bulayıptı, hammasi yozulayıptı. Uşa kıyamet günü közümüzge korunadı. Farişteler kıyan işlerimizin kısap kitabını kolumuzge beredi. Allah Teala o şekilde 10 kolumuzdan sahifanı alışını nasip kılsın. Sahifamızı açken de bizini hursan kıladigen narsa nime degen de Resulullah istiğfar degen ekendi. Sahifanızı açsanız köp istiğfar tapılsa hursan bularken adam. O şey hursan buluştukini haklaysız mı? Ha, mumun adam haklaydı. Bunda istiğfarını köpeydirin. Bu hadis-i şerif çünkü dalalat kılıyetti. Hop, istiğfarını köpeydirişlikte nime sebepler ham var. Bularını ham bazı tasavvuf ulamalarımız, ruhi terbiye ulamalarımız yol yürüyünü korsatışken. Misal için deyilik, ertalab uykudan uyğandıyız. Uykudan uyğangende dua var. Elhamdülillahillezî ahyâni ba'dama emâteni ve ileyhin nuşûr. Allah ki hamd bolsun, beni ölük halatımdan tiriltirdi. O'lganimdan keyin tiriltirgan Allohga hamd bo'lsin va unga qaytamiz degan duo bor. Buni tushunib, bilib, e'tirof qilib aytsangiz sunnatga amal qilgan bo'lasiz. Ertalab turdingiz, bu ishingizdan chiqib qoldi. Aytmadingiz. Esingizga tushgan zahoti mana bitta istig'forga sabab turibdi. Bitta istig'forga sababingiz o'tib ketdi. Bir sunnatga amal qila olmay qolganingiz uchun astag'firulloh shu duo o'tib ketdi menga desangiz Uşa duanın ötüp ketkenliği doğrusu dagi etrafingizden istiğfar tuğruyebdi. Avukatını 10 kolda yiyişimiz. Bilmezden çap kolda yiyip koyduyuz istiğfarga sebep. Taharat kılasız. Taharatdagi hacetke kirip insan hacetten çıkan peyitte nimege gufranake deydi. Ey parvardigara beni keçirgin degen. Gufranake senge istiğfar eytemen degen. Nimaga istig'for aytamiz? Hojatdan chiqqan paytida. Desa ulamolarimiz aytadiki, hojatdan chiqqan paytingizda
Allah subhanahu wa ta'ala'nın bu birgen nimetine biz şükür kılıp adağıya yetalmayız. Şükürünü ornuge koyalmayanımız için gufran akadeyimiz. İstiğfar, uşu cayda ham istiğfarge sebep doğru yaptı. Namaz okuyumuz. Namazını tügetkenimizden ki ilk ayetledigen kelime ne mi? Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Namaz okudu gözü. Juda katta ibodatni qildik. Alloh subhanahu va taolo buyurgan ibodatni bajardik. Lekin orqasidan nima deyapmiz? Astagfirulloh deyapmiz. Nima uchun? Bu ibodatni Alloh bizdan xohlaganidek qila oldikmi yo'qmi? Qila olmaganimiz jihatlariga istig'for aytishimiz kerak bo'ladi. Istig'forning sabablari hayotiy bizning kunlik rejalarimizda, kunlik faoliyatlarimizga bir nazar solsak, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytgan yüstemez, kança biz hatalar bilen hayat keçirip geldiğimizi bilemez. Ana uşanı üçün her bir işlerimizde istiğfar etmemiz gerek. Kıgan amellerimizde riya, hidibub kalsa istiğfirullah deyişimiz gerek. Bir kişiye yakşılık kılıp ondan bir nasa tağma kalbimizde utup kalsa istiğfirullah deyişimiz gerek. Üyden çıkışımızda Bismillahi tevekkeltu alallahi ve la havle ve la kuvvete illa billah zikrini aitişimiz gerekirdi. Bunun manalarını bilip çıkışımız gerekirdi. Aitmeyi isten çıkıp kaldı. Astagfirullah deyişimiz gerek. Merkebimizde oturgenimizde Subhanellezi sekhara lana hadana okuşumuz gerekirdi. Bundan gafil bulup kaldı. İstiğfarı sebep tuğulu yaptı. Görüyorsunuz mu? Koçada namahramge gözünüz şu yaptı. Astagfirullah deyip gözümüzü paske karatışımız gerek. Sebep istiğfar için aldığımızda mol kül. Kança istiğfar aitmakçı olsak çünkü sebep var. Bu da gene tilini özü bilen gene astagfirullah deyip uyuşlikke hacet yok. Kalbiniz bilen kılıyetken amellerinizin neticesi de akıbeti de istiğfarga daim sebep var. Daim bahane var. Bu narsalarga e'tibor berishimiz kerak. Salafi solih ulamolarimizdan rivoyatlar ham juda ko'p istig'for to'g'risida. Qatoda bu zot mufassir ulamolardan aytadilarki, Qur'onda sizlarning kasalinglar va sizlarning davoyinglar bor dedilar. Kasal nima deyishganda, kasal bu gunohlar degan. Davoyimiz nima deganda davolarimiz istig'for. Qur'oni Karimda bizlarning kasalliklarimizni, qalbiy marazliklar, badaniy marazliklarni gunoh ekanligi aytilgan. Gunohlar bizlarni kasallarimiz. U kasalning davosi nima? Istig'for. Istig'forlarimiz degan ekanlar. Hasan Basri rahimahulloh aytadilar, istig'forni uyinglarda ham ko'paytiringlar. Dasturxon atrofida o'tursanglar ham ko'paytiringlar. Ko'chada yursanglar ham istig'foringlarni ko'paytiringlar. Bozorga kirsanglar ham istig'foringlarni ko'paytiringlar. Majlis qilib bir joyda o'tursanglar ham istig'foringlarni ko'paytiringlar. Sizlar istig'forni ko'paytiraveringlar. Bilmaysizlar sizlarga mag'firat qayerda kelishligini. Faqat namozdan keyin emasda hamma holatda, ko'chada bo'ladimi, bozorda bo'ladimi, dasturxon tepasidami, uydami, majlisdami, hamma joyda istig'forni ko'paytiraveringlar degan ekanlar. Chunki bilmaymiz haqiqatda mag'firat qachon bizga ro'baroyimizga chiqadi. Abu Minhal rahimahulloh aytadilarki, qabrdagi eng yaxshi uns qabrga kirgan paytimizda yolg'iz kiramiz. Qabr vahshatidan bizni qutqaradigan eng yaxshi ulfat istig'for degan ekan. Istig'forni ko'paytirsak, qabrdagi eng yaxshi ulfatimiz bizni turli xil azoblardan himoya qiladigan qo'rg'onimiz bo'ladi ekan. İstiğfar şunday acayip bir nimet ki Abu Abdullah al-Varraq aytadılar ki, agar hataların, günahların
yomg'irning donalaricha bo'lsa va dengizning ko'piklaricha bo'lsa, Alloh subhanahu va taologa xolis, muxlis holda duo qilib, ey Parvardigoro, mening gunohlarimni kechir desangiz, Allohning mag'firat sifati, g'affar sifati bu yomg'ir donalaridan da ko'p ekanligini isboti sifatida gunohingizni kechira oladi. Dengizning ko'piklaridan ham gunohingiz ko'p bo'lsa, Allohning mag'firati dengizning ko'piklaridan da kengligini isbotlaydi. Faqat bizdan talab qilingan narsa ixlos holatda, muxlis bo'lgan holda Allohdan gunohlarni kechirishini so'rashimiz hisoblanar ekan. Istig'forning turlari ko'p. Qanday istig'for aytsak ma'qul? Astag'firulloh va atubu ilayh. Qisqa istig'forlardan biri. Allohga istig'for aytaman va u zotga qaytib tavba qilaman. Shuni zikr qilib, samoq qilib o'tkazsak yaxshi. Sayyidul istig'for nomi bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan sahih rivoyat ham bor. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, banda aytsaki, Allohumma anta robbi. Allohum, Parvardigorim, sen mening Robbimsan. Parvardigorimsan. Va ana abduk. Men seni qulingman, bandangman. Qarang, e'tirofni qarang. Sen meni Robbimsan, men seni qulingman. La ilaha illa anta. Sendan o'zga iloh yo'q. Iloh ma'bud yo'q. Yordam beradigan zot yo'q. Gunohlarni kechiradigan boshqa zot yo'q. Sig'iniladigan, umid qilinadigan, isti'onat so'raydigan boshqa zot yo'q. Madad so'raydigan faqatgina sen borsan. Xalaqtani, meni sen yaratgansan. Va ana abduk, men seni bandangman. Asbahtu ala ahdik va va'dika mastata'tu. Imkonim bor, quvvatim yetgan miqdoricha senga bergan va'damda, senga bergan ahdimda turibman. Bu ham e'tirof. Qo'limdan kelgancha turibman. A'udhu bika min sharri ma sana'tu. Qilgan ishlarimning yomonliklaridan, sharridan sening panohingni so'rayman. Abu ulaka bi ni'matika alay. Menga bergan ne'matlaringning hammasini e'tirof qilaman. Va abu ulaka bi zambi. Gunohlarimni ham e'tirof qilaman. Faghfirli. Meni gunohlarimni kechiring. Innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Zotan gunohlarni kechiradigan zot faqat va faqat sensan. Mana shu sayyidul istig'for. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu duoni, bu istig'forni istig'forlarning sayyidi deganlar. Buni yodlab olish kerak. Hozir ko'p joylarda bor. Yodlab ko'p qaytarib yurish kerak. Rivoyatlarda turli xil turuqlarda bor buning ko'rinishi. Tongda bu istig'forni aytsangiz, kechgacha vafot topgan odam jannatga kiradi. Shu istig'for sababidan. Shomda bu istig'forni aytsangiz, tonggacha vafot topsangiz jannatga kiradi. Mana shu istig'for sababidan. Faqat bu quruq tildagi emas, haliga aytganimizdek qalbimiz bilan, bunga nisbatan ishonch, e'tiqod, e'tirof bilan aytilgan istig'fordan ko'zlangan natija jannat degan ekanlar. Yana boshqa zikrlar bor istig'forga tegishli. Allohumma inni zalamtu nafsi zulman katiran va la yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Bu Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu'dan qilingan rivoyat. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu duoni ham o'rgatganlar. Bu ham istig'for. Allohumma. Ya'ni Abu Bakr Siddiqqa Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ta'lim bergan ekanlar. Namozdan keyin shuni aytasan degan ekanlar. Ey Parvardigoro, inni zalamtu nafsi zulman kasira. Men o'zimga o'zim zulm qildim. O'zimga o'zim zulm qildim, ko'p zulm qildim. Wala yaghfiru dhunuba illa ant. Gunohlarni faqatgina sen kechirasan.
Fagfirli mağfiratan min indik. Öz huzuringdan bo'lgan mağfirat ila meni gunohlarimni kechirgin. Varhamni menga rahim qilgin. Innaka antal ghafurur rahim. Albatta sen o'ta mağfiratli va rahimli zotsan degan duo. Buni ham istig'forning zikrlaridan biri sifatida o'rganib qo'yishimiz kerak. Yana Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan bor zikrlar, shu istig'forning zikrlarining turlaridan biri. Astagfirullah allazi la ilaha illa huval hayyul qayyum va atubu ilayhi. Buni ham maqtashgan, chunki buni ichida ham istig'for bor, ham tavhid kalimasi bor, ham shahodat kalimasi bor va Alloh subhanahu va taoloning sifat ulug' sifatlari ham zikr qilinadi va tavba kalimasi ham bor. Astagfirullah Allohga istig'for aytaman. Allazi u shunday zotki la ilaha illa hu. Undan o'zga iloh yo'q. Al hayyul qayyum u tirik va qoyim zotdir. Va atubu ilayhi. U zotga tavba qilaman deb e'tirof bilan aytiladi. Istig'for aytuvchining holati ikki holatdan o'zga bo'lmaydi. Men masalan astag'firulloh deyapman men. Astag'firulloh deyotganimda ikkita holatdan bittasi menda bo'ladi. Birinchisi nima bo'lishi mumkin? Nima uchun astag'firulloh deyapman? Qaysidir xatoyimga, qilgan ishimning komil mukammal emasligiga. Masalan, chin namoz o'qidimmi? Namoz o'qiganligimdan keyin qilgan xatolarim yoki namozni Alloh mendan talab qilganidek o'qiy olmaganligim xatosi uchun astag'firulloh deyapman. Bu qalbimda tilimda aytayotgan istig'forga sadoqat bo'lmasligi mumkin. Birinchi holatda. Namozni o'qidim, astag'firulloh deyish kerak deb ketyapman. Bu istig'for to'g'ri istig'for emas. Hali yuqorida aytganimizdek, bu istig'for istig'forga muhtoj istig'for. Ikkinchi holat inson qalbidan o'sha aytayotgan istig'forini his qiladi, tushunadi, sof ong bilan ongli ravishda aytadi. Keyingi amallarda o'sha istig'fori uni amallarini kamil qilishlikka turtki bo'ladi. Biz to vafot topkunimizga qadar ilm olishimiz kerak. Namozimizni hozir ba'zi odamlarni ko'ring, hayotida birovlarni taftish qilib, birovlarni aybini gapirib, hatto qadr kechalarida har xil fitna fasod gaplarni qilib yurgan odamlarni o'tkazib, qiroatini ko'ring. Namozidan savol qilib ko'ring. O'zini savol qilib ko'rsin. Qanchalik biladi namozni? Qanchalik biladi? Qiroatda qanchalik mohir? O'shalarni o'nglamasdan turib qilib yurgan xatolariga til uchida istig'for aytish to'g'ri istig'for emas. Ikkinchi holat o'sha aytayotgan istig'fori uchun qalbida e'tirofi bo'lish kerak. Va shuni to'g'rilab borishlikka intilish holati bo'lish kerak. Mana shu istig'for hattoki gunohi kabiralarni ham kechirilishligi sabab bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan bir hadis bor. Istig'for haqiqiy, xolis, muxlis holda bo'lsa, zahfdan qochgan odamni ham gunohini kechirishiga sabab bo'ladi deganlar. Zahf bu jihoddan qochish. Oyat karimada jihoddan qochishni Alloh taolo jahannamga qochish degan. Gunohi kabiralardan urush, musulmonlarga dushman hujum qilib turgan paytida musulmonlarni safini bo'lib qochib ketishligi gunoh kabira. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shundan ham kechirishlik istig'for bilan Alloh taolo kechirishligini va'dasini bergan ekanlar. Xullas, bu mavzu biroz uzaydi. Mana bir soatdan oshiqroq suhbatlashibmiz. Istig'forning foydalarini xulosasini aytamiz. Demak, istig'for bu Alloh subhanahu va taolodan qilayotgan gunohlarimizga kechirim so'rash, qilayotgan amallarimizning kamchiliklariga kechirim so'rash yoki ne'matga shukr qila olmasligimiz Alloh bizdan talab qilganidek maqomda bo'la olmaganligimiz uchun istig'for aytishligimiz bizga buyurilgan amallardan biri ekan. Istig'forning foydalari juda ham ko'p. Istig'for
barakotli yomg'irlar, yomg'irni talab qiladi. Haligi Nuh alayhi salatu vasallamning duolari bor oyatlarni Umar radhiyallohu anhu istisqo namozida o'qirdilar. Nuh surasini shunga o'qilardi. Hozir ham sunnat odatlardan shu yomg'ir duosi o'qilsa, namoz o'qilsa mabodo yomg'ir talab qilib istisqo namozi deyiladi. Shu surani o'qishlik afzal deydi ulamolar. Chunki unda istig'for orqasidan g'ois midroro, ya'ni o'ta barakotli, foydali yomg'irlar yog'ishligi aytilgan. Istig'forning foydalaridan biri shu. Istig'for aytuvchi Allohning rahmatiga erishadi. Bu ham istig'forning foydalaridan. Istig'for aytuvchi insonlarning, millatlarning, xalqlarning kelajagi obod kelajak bo'ladi. Yurtlari jannat makon, jannatga benzar mamlakatlarga aylanadi. Alloh taolo وَيَجْعَلَّكُمْ جَنَّاتٍ deyapti istig'forning orqasidan. وَيَجْعَلَّكُمْ أَنْهَارًا daryolari to'lib oqadi. Istig'fordan uzoqlashish oqibatida daryolar quriydi demak. Istig'for Allohning ne'matlariga, rizqning keng bo'lishligiga, mol-u dunyoning serob bo'lishligiga, farzand bola-chaqalarning ko'p bo'lishiga sabab bo'ladi. Istig'forni ko'p aytgan odamning to'atlari, ibodatlari yengillashadi. Duosi ko'payadi. Rizqning kelar eshiklari ochiladi. Istig'forni ko'p aytgan odam Allohdan vahshatga tushmaydi. Oqibatining o'ta xunuk bo'lishligidan xavotir qilmaydi. Istig'for bilan, tavba bilan doim Allohning huzurida gunohlarini e'tirof qilib turgan odam dunyodan o'tar paytida ham o'zining holatini aniq ogoh bo'lib turadi. Alloh subhanahu va taolo istig'forda doim turadigan bandalarini vafot topish suratlarini xabarini beradi unga. Tayyorgarligini ko'rib dunyodan o'tadi. Dalillarni keltirmayapmiz, o'sha umumiy xulosalarni aytyapmiz. Istig'forni ko'p aytgan bandalarning qalbida dunyo matolari arzimas narsaga aylanib qoladi. Ya'ni siz istig'for aytayotgan paytingizda talab qilayotgan narsa Alloh subhanahu va taoloning rahmati, mag'firati bo'ladi. Mag'firatni talab qilayotganingiz uchun sizga boshqa narsalar ikkinchi planga o'tib qoladi. Dunyo matolari, dunyodagi har xil holatlar, fitnalar, fasodlar, qiyinchiliklar barchasi keyingi planga o'tib qoladi. Siz istig'for bilan dunyodan bir oz yuqori maqomga chiqasiz. Yerga qapishib qolmaysiz ya'ni. Istig'forni katta foydalaridan. Istig'for orqali inson shaytondan uzoq bo'ladi. Jinlarning vasvasasidan uzoq bo'ladi. Astag'firulloh insonni juda ko'p narsalardan himoya qiladi. Istig'forni ko'p aytgan odamning iymonida halovat yuzaga keladi. Astag'firulloh deganda xuddi yelkasidan tog' ag'anayotganligini his qila boshlaydi, ma'lum bir maqomda. Qilayotgan ibodatida astag'firulloh deyish bilan uning qalbida shunaqangi xotirjamlik yuzaga keladi. Bu ham istig'forni sabablaridan, samaralaridan, foydalaridan hisoblanadi. Istig'forni ko'p aytgan odam Allohning muhabbatiga sazovor bo'ladi. Allohning muhabbati dunyoda topilishi kerak bo'lgan bebaho narsalar. Istig'forni ko'p aytgan odamning iymonining quvvati ziyoda bo'lib, aqli peshlanar ekan. Istig'for g'am tashvishni ketkazadi, xafalikni ketkazadi. Va dunyo hayotidagi chiqa olmaydigan boshi berk ko'chalardan chiqib ketishlikka sabab duolardan hisoblanadi. Istig'for aytgan insonga Alloh subhanahu va taolo yuzlanadi. Bu ham istig'forning manfaatlaridan. Istig'for bilan doim yurgan insonlarga
farishtalar o'ta go'zal suratda keladi. Ularning go'zal suratlarini ko'rib, jon topshirishlikdagi achchiqni sezmaydi banda. Eshitganlarga takror, eshitmaganlarga yangilik bo'lsin. Istig'forga tegishli holat bu ham. Bir inson payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning hadisi shariflaridan qaysi hadisni o'qisa, uning ma'nosining tasdiqini Qur'ondan topar ekan. Lekin bir kuni imom Bayhaqiyning shu'ablarida lekin vallohu alam bir hadis bor. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, Alloh subhanahu va taolo mu'minning jonini xamirdan qil sug'urganni singari oladi. Mu'min jon topshirayotgan paytida jon achchig'ini sezmaydi. Vaholanki jon achchig'i insonning jon berish paytidagi jonining achchiq ta'mi dunyodagi har qanday musibatni yo'qqa chiqarib qo'yadi. Hazrat Umar radhiyallohu anhu Abdurrahmon ibn Avfdan so'raganlar, jon achchig'i qanday bo'ladi bilasanmi deganlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan eshitganlarini aytganlar. Jon achchig'i shunday. Achchiqki xuddi bir daraxtning ildizi og'zingizdan chiqariladi. Daraxtning boshqa hamma shoh shabbalari, tomirlari butun inson badaniga tartagan. Har bir, masalan, har qanday joyingizga bitta igna sanchsangiz, o'sha joyga jon boradi. Og'riq o'sha joydan ko'rinadi, seziladi. Har bir nuqtangizga, tomirlaringizga daraxtning shoxlari o'rnashgan. Og'zingizdan ildizni chiqarib olib, o'sha ildizni kuch bilan birdan tortganda qanaqa odamda og'riq bo'ladi, qanaqa bo'ladi? Jon achchig'i o'shandan yomon deganlar. Dunyoda Allohni inkor qilayotgan dahriylar, Alloh subhanahu va taologa qarshi urush e'lon qilayotgan zolimlar, kofirlar, tog'utlar dunyoda shu ozgina mato uchun, ozgina ma'ishat uchun, ozgina rohat uchun yashashyapti. Bu rohatlari o'lim chog'i kelgan paytida o'limning achchig'i bilan bir tiyinga qimmat rohatga aylanib qoladi. O'limning achchig'i bilan o'limni tortgan zahoti kofir odamdan dunyoda hech qiyinchilik ko'rmagan, faqat ma'ishat, faqat rohat, faqat lazzat bilan o'tgan odam o'limning achchig'ini totib o'lib jahannamga bir ko'zi tushib qaytganda farishtalar undan so'raydi. Dunyoda nima ko'rgansan san deydi. Desa, hech narsa ko'rmaganman deydi. Dunyoga boribmanki biror kun rohat ko'rganimni eslolmayman deydi. Jon achchig'ida hamma narsa esdan chiqadi. Ammo dunyoda o'ta qiyinchilik bo'lsa ham iymonini himoya qilib o'tgan odam xamirdan qil sug'urgandek joni olinadi. Jannatga bir nazar solgandan keyin farishtalar undan so'raydi. Dunyoda nima musibat boshinga tushgan desa, "Yo, dunyoda hech musibat ko'rmagan ekanman" deydi. Hammasi esdan chiqdi deydi, unutildi deydi. Shu qadar dunyoda jon berish bilan juda ko'p narsa hal bo'ladi. Yo isbotla yuksalib, yo inkorla churursan. Bu ish qabrda bitmas, borganingda ko'rursan. Najib Fozilning shunaqa bayti bor. Yo isbot qilasan, yuksalasan. Yoki inkor qilib chiriysan. Dunyoda chiriysan, oilang chiriydi, o'zing chiriysan, hayoting rasvoga aylanadi. Lekin bu bilan bu ish bu dunyoda bitmaydi, qabrda bitmaydi. Borganingda ko'rasan. Ko'rganingdan keyin qaytishga yo'l yo'q endi. Shu achchiq jon topshirishlikni xamirni qil sug'urgandek mu'min musulmonga nisbatan ne'matligini Qur'oni Karimdan topolmadim deydi. Bir kuni deydi u kishi tahajjudni o'qidim yoki ibodatlarni qilib uxlasalar tushlarida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam kirib
tur Yusuf surasını okuyun dediler. Turdum dediler, taharatını alıp gelip Yusuf surasını açıp okuydular. Ve Yusuf surası da Yusuf aleyhisselamın ayollar fitnesine ro'baro bo'lganlari, ayollar u kishiga muhabbat qilib zinoga chaqirib u kishini turli xil xiyla nayranglar bilan o'zlariga domlariga ilintirmoqchi bo'lganlarida Alloh subhanahu va taolo ularni sharmanda qilganligini oyati bor. Ya'ni Azizning xotini butun shaharning ayollarini chaqirib ularning oldigilariga maishat dasturxonini yasab tuzatib Yusuf alayhissalomni kirgizadi xonaga. Kirgan paytlarida hamma Yusuf alayhissalomga qarab mevani artib turgan pichog'i bilan qo'llarini to'rga qo'yishadi. Va qatta'na aydiyahunna deydi Alloh taolo Qur'onda. Ayollar qo'llarini to'rga qo'yishdi. Qatta'a kalimasi kesdi emas, to'rgadi ma'nosida. Mubolag'a sig'asida. Shu oyatni o'qiganda deydilar, haligi hadisning ma'nosini topdim deydi. Haqiqatda mu'min inson ham dunyodan o'tayotgan paytida o'ta go'zal suratdagi farishtalarni ko'radi. Ularga jannatdagi juda yuksak maqomlari ko'rsatiladi. Jannatning o'ta chiroyli suratlarini ko'rgan paytida banda jon topchirayotganligini sezmay qoladi. Oddiy bir Yusufni ko'rgan ayollar qo'llarini kesganda jon achchig'ini sezmayapti. Farishtalarni ko'rganda, ularning husnini ko'rganda inson tamamıyla can açığından mahrum bo'ladi. İstiğfar mana şu mükafatlarga ham sabablardan biri ekan. Qiyomat kunida o'ta og'ir kunlarda istiğfar soyabon bo'ladi. Bu ham istiğfarning foydalaridan. İstiğfarni ko'p aytgan insonning sahifasi bandani xursand qiladi. Uning o'ng qo'lidan sahifasi beriladi va sahifasini ko'rganda istig'fori sababidan qiyomat kuni hamma tashvish qilganda bu tashvish qilmaydi. Hamma xafa bo'lganda bu xafa bo'lmaydi. Hamma alamda turganda bu rohatda, hamma o'zining qanima bo'lishligidan tashvish qilib turganda bu najotidan xushxabarchi bo'lib turadi. Istig'forning mukofotlaridan biri. Istig'for butun bir jamiyatning poklanishiga ham sabab bo'ladi. Hamma faras qiling, hamma o'zining gunohini taftish qilib istig'for bilan yashaydigan jamiyat qanday jamiyat bo'lishi mumkin? Tasavvur qiling. Jamiyatlardagi asosiy fisqin fasodlar insonlar o'z ayblarini bir chekkaga surib qo'yib, boshqalarini taftish qilishlik oqibatida yuzaga keladi. Hozir oddiy jamiyatdagi odamlardan tashqari o'zining kimligi noma'lum bo'lgan betayin odamlar ulamolarni taftish qilib yashashyapti. O'zlari najot topgan xuddiki. Najot topishgan, endi bular Allohning yer yuzidagi elchilari o'zlarining da'volarida. Falon imom undoq, fiston imom bundoq bilan hayot kechirishadi. O'zining hayoti, o'zining xatolari, o'zining qilishi kerak bo'lgan ishlarini bir chekkaga yig'ishtirib qo'ygan. 24 soat boshqalarni taftish qilib yashaydi. Bu jamiyatda parokandalik bor. Lekin istig'for aytilsa, butun jamiyat istig'for bilan faoliyat qilsa, bilasizmi nimaga ega bo'ladi? Saodat asrining muhiti shundoq edi. Birovni aybi emas, odamlar o'zlarini ayblari bilan mashg'ul bo'lishardi. Demak, jamiyat uchun ham juda katta foydasi bor ekan. Istig'for aytib yuradigan insonlarga arshni ko'tarib turadigan farishtalar duo qiladi. Qur'oni Karimda buning dalillari bor. Mana shu mavzuni muxtasar shaklda gapirmoqchi edik, biroz uzadi. Bugun inshaalloh robbil alamin qadr kechalaridan biri degan umidimiz bor. Ibn Rajab rahimahullohni rivoyatlari bor. Bu Buxoriyga yozgan sharhlarida bo'lsa kerak kelgan. Buni
matnini ham qo'yishdi, Ibhom domlarining sahifalarida ham qo'yildi. Ramazonning tog' kechalari juma kechalariga to'g'ri kelsa, qadr bo'lish ehtimoli ko'p degan salaflarda rivoyatlar bor. Bugun inshaalloh qadr kechalaridan biri degan umidimiz bor. Saharlikka yaqinlashib qoldik. Hozir istig'for aytadigan payt. Alloh subhanahu va taolo istig'forlarimizni qabul qilsin. Savol-javob mavzusiga o'tmaymiz. Bu yog'i endi saharlik qilish kerak. Istig'for aytish, Qur'on tilovat qilish. Qur'on o'qimaganlar Qur'on o'qisin. Namoz o'qimaganlar namoz o'qisin. Ba'zilar salovat aytish kerak bo'lsa salovat aytilsin. Inshaalloh taolo bugungi kechani g'animat, manfaatli kechalardan bo'lishligidan umid qilamiz. Inshaalloh bu oxirgi 10 kunlikda Alloh nasib qilsa savol-javoblar uchun ham alohida bir kechalarni ajratamiz. Alloh subhanahu taolo barchalarimizni istig'for ahllaridan bo'lishimizni nasib qilsin. Qalblarimizda gunohlarga moyillikni Alloh subhanahu va taolo o'zi chiqarib tashlasin. Qalblarimizni o'zining diniga, o'zining shariatiga moyil, munosib qalblar bo'lishini ta'minlasin. Holatlarimizni yomon holatdan yaxshi holatga o'nglasin, o'zgartirsin. Shunday qalbimizga qo'rquv bersinki, u qo'rquv bizlarni gunoh bilan o'zining o'rtasida to'ssin. Farzandlarimizni solihlardan bo'lishini, shariatda komil insonlardan bo'lishini, millat uchun, xalq uchun, dini uchun xizmat qiladigan haqiqiy samimiy insonlar bo'lishini Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Xalqimizga xizmat qilib o'tib ketgan ulamolarimizni Alloh subhanahu va taolo o'zi rahmatiga olgan bo'lsin. Tiriklarini, umrlarini uzoq qilsin. Qilayotgan xizmatlariga Alloh subhanahu va taolo barakotlar bersin. Ummatimizni, millatimizni Allohning roziligini topadigan millat bo'lishini, peshvolarini hurmat qilib, ulug'larini e'tibor qilib, yoshlariga rahim qiladigan ummat bo'lishini Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Ahli ayollarimizning hayosini Alloh taolo o'zi ziyoda qilsin. Yomon munkar ishlardan uzoq yuradigan millat bo'lishimizni Alloh taolo nasib qilsin. Tarixida butun dunyoga ustozlik qilgan bu ummatning tarixdagi shon shavkatini Alloh taolo o'zi qaytarib bersin. Izzatimizni Alloh subhanahu va taolo qaytarib bersin. Yer yuzida mazlum bo'lib turgan musulmonlarga Alloh taolo najot bersin. Uyg'ur birodarlarimiz mazlum holda bugungi kunda. Arakanda musulmonlarimiz mazlum. Falastinda musulmonlarimiz mazlum. Alloh taolo ularga najot bersin, nusrat bersin, izzatini qaytib bersin. Tog'utlarga, zolimlarga Alloh subhanahu va taolo o'zining lashkarlarini yuborib halokat ato qilsin. Ularning saflarini parchalasin, kalimalarini birlashtirmasin, qilgan rejalarini buzsin, urush uchun yoqqan olovlariga o'zlarini yondirsin. Musulmonlarimizga ulkan najotlar bersin. Shu o'rinda o'zimiz ham duoga muhtojmiz. Bizni ham qadr kechalarida solih duolaringizdan mahrum qilmaysizlar degan umiddamiz. Haq subhanahu va taolo barchalarimizni dunyoda va oxiratda o'zining rahmati bilan jamlasin. Subhanakallohumma va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk. Va akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.